Assalomu alaykum, hurmatli og'aynilar. Mana bizlar Andijon viloyatining Marhamat rayonidagi Asalari bo'yicha davolash yeriga kelganmiz. Mana oyoqlar yaxshi bo'ldi, qo'llar yaxshi bo'ldi, tayoqda keldim. Mana hozir Xudoga shukur, tayoqda aylab shunda yaxshi yuryapman. Ha, Hassani tashladingiz xudo xohlasa. Ha, Hassaga ehtiyojingiz qolmadimi? Yo'q, hammasi yaxshi. Hoji tog'ani mana kelganda 28.04.2025 yili kelgan Umarov Muhammadali tog'a. Xo'p, ikkala tiz og'riqlari, osteoartrozi, chap buyrak og'rig'i, tolishi, давление, bu qisqasi mana shu kasallar hammasiga Allohga shukur bir kursda natijaga yaxshi yana erishib bo'ldi. Hozirda mana Mana qarab, tayoqda keldim. Mana hozir qarab, qancha yaxshi yuryapman. Kelgan paytda zo'rg'a yurar edi, hozirda mana bemalol yuradigan darajaga yetdi xudo xohlasa. Oyog'im haligi, mana qarab, yaxshi yuryapman. Tayoq yo'q mana. Qo'lda yuryapman. Tayoq bilan yurardim. Tayoqni taylab mana Xudo Hassaga tayanib yurardi. 7 kun deganda mana zo'r bo'ldi toza. Alloh shifo bersin. Xursandmiz, hoji bobo. Xudoga rahmat, katta rahmat. Salomat bo'ling. Bu tog'alarimiz Jizzaxdan kelishgan, to'rttalasi ham birgalikda do'stlar. Ixtiyor aka, qanaqa o'zgarishlar bo'ldi sizda? Assalomu alaykum, hurmatli og'aynilar, qarindoshlar, do'stlar. Mana biz ko'p vaqtdan beri niyat qilib yurardikda shu yerga kelishga, chunki sizni shu yerdan insonlarni davo topib ketayotganini eshitganmiz do'stlarimizdan, asosiy mana G'ulom do'stimizdan eshitganmiz. Shu yigitni tavsiyasi bilan kelganmiz. Bizni shu yerdan shifo topasizlar deb aytgani uchun shu mana Allohim to'g'irladi. Mana uchta qo'shni, bitta do'stimiz birga keldik davolanishga vaqt topib. Shu Xudoga shukur, yelkalar og'rirdi, bel og'rirdi, oyoq og'rirdi. Hozir Xudoga shukur, rahmat, hammasi mana 7 kun. Bosh og'riqlardan ham qutulib ketdingiz xudo xohlasa. Chap tiz og'riqlaridan ham qutuldingiz, yelka og'riqlaridan ham qutuldingiz, beldan ham og'riqlardan qutulib qoldingiz xudo xohlasa. Shundaymi? Eng asosiysi, mana menda ariga allergiya bor edi. Shu chaqsa ikki marta reanimatsiyaga ham tushganman shu chaqqanda. Allergiya berib. Allergiya berib, havo yetmay qolib, ikki marta reanimatsiyaga ham tushganman. Bu yerda shunday qo'rqib keluvdim to'g'risi, lekin mana hozir 30tagacha, bir kunda 30tagacha ari chaqdi. Endi albatta biologik maxsus nerv nuqtalariga, faol nuqtalarga chaqtirib muolaja qilamiz. Shu sabab unaqa allergiyalardan ham chiqarib yuborsak bo'ladi xudo xohlasa. Allergiyalardan chiqib, mana 30tagacha oldik, Xudoga shukur. Bir kunda 30ta olyapsiz xudo xohlasa. Shunday. Yaxshi, Alloh shifo Katta bersin. Rahmat, Javlonbek, ishlaringizga omad. Rahmat. Albatta yana kelamiz sizni oldingizga. Xudo xohlasa, Juda xudo yaxshi xohlasa. joy ekan, uni hammamizga yoqdi. Xudo xohlasa borib qo'shnilarimizga, yana og'aynilarga tavsiya qilamiz sizni o'rnlaringizni. Rahmat. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Baxtiyor aka, siz xo'p butun bo'g'im og'riqlari, revmatizm kasalligi bilan quloqda shovqin, dimlanish, prostata, oshqozon ichak traktlari buzilingan ekan, buyrakda og'riqlarimiz bor edi ekan, bo'yin og'rig'i, yurak og'rig'i, ritmi buzilingan, давление bilan kelgan ekansiz. Давления laringiz yaxshi bo'lib qoldimi? Ha, Xudoga shukur. Assalomu alaykum, hurmatli og'ayni qarindoshlar. Mana shuncha insonlar bilan birgalikda kelib davolanishga keldik mana shu Asala shifo markaziga. Javlonbek tabib qo'llariga kelib tushdik. Mana Xudoga shukur. 100% bo'g'im kasalligidan keldim desam ham bo'ladi men. Yo'q, bo'g'im kasalliklarim Xudoga shukur deyarli tuzaldi. Bir kursimizda bir 80%larga erishdingizmi? Ha, katta Hamma kasalingizga. Ha, Xudoga shukur. Mana bemalol turib, o'tirib degandek, qo'l barmoq, oyoq, qo'llar, hamma bo'g'imlarimda qonamiz yaxshi bo'ldi. Mana shu yerga kelganda o'zi mana shu eshik bor edi, mana shu eshiklar yo'q bo'ldi. Qon bosimlari o'ynab turardi, bular yo'q. Yelkada, bo'yindagi og'riqlar, buyrak atrofi, yurak atrofidagi og'riqlar Xudoga shukur deyarli ketdi desa ham bo'ladi. Alloh shifo bersin. Xudoga shukur, Alloh shifosini beryapti. Ixlos qilsa hamma narsa ixlosda der ekan. Mana kelinglar shu yerlarga, shifo topinglar. Bemor kasal bo'lmasdan turib oldin kelsalaring ham bo'ladi, profilaktika uchun deganda. Alloh shifo bersin. Xudo xohlasa kelganki odam nomud ketmaydi bu yerdan. Kelinglar, sog'ayinglar, sog' salomat bo'linglar. Sog' bo'ling. Hammaga rahmat, Javlonbekka ham rahmat, xizmat qilganlar hammasiga rahmat, sog' bo'lsin. Xolibek aka, xo'p, siz ham давление bilan kelgan ekansiz. Buyrakda shikoyatlar, prostatada, ikkala oyoq boldir og'riqlari, ikkala qo'l og'riqlari, quloqdagi shovqin, bel og'rig'i. Bu kasallarga mana bir kurslik natijamizni qanaqa bo'ldi? Necha foizga o'zgarishga erishdingiz? Avvalo assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Mana shu men kelgan paytim mana shu ikki oyog'im, qo'lim og'rib, kechasi bilan uxlay olmasdim. Og'riqni kuchliligidan uxlay olmasdingiz, a? Uxlay olmasdimda. Keyin belim og'rirdi. Mana hozir Xudoga shukur 80%, 90% desam ham bo'ladi. Foyda qildim. Og'riqlardan qutuldingiz, Xudo Og'riqlardan xohlasa. Давление ngiz ham yaxshi. Давление ham yaxshi. Normallashib qoldi. Kechasi ko'plab borardim hojatxonaga, hozir yo'q. Ular ham normallashdi, Xudo xohlasa. Normallashdi ular. Yaxshi. Quloqdagi shovqin nima bo'ldi? Shovqin ham yo'q bo'ldi. 100% lekin shovqin. Quloqdagi shovqindan siz, Xudo xohlasa, 100% ga qutuldingiz bir kursimizda. Bir kursda. Alloh shifo bersin. Xursandmisiz axir? Ha, xursandman. Rahmat sizga. Jo'nabek. Salomat bo'ling, salomat bo'ling. Sog' bo'linglar. Rahmat katta. Rahmat.